Bu surat Aleksey Navalniy samolyotga chiqishidan oldin olingan. Mana shu qo'lidagi choyni ichganidan ko'p o'tmay u hushsiz qulagan. Samolyot bortidagi boshqa yo'lovchi olgan tasvirda shifokorlar yugurib kelishmoqda. Uning og'riqdan ingrayotgani eshitiladi. Bir necha daqiqa ichida prezident Putinning eng yirik muxolifi hushsiz holda uchoqdan tushirildi. Uning yaqinlari Kreml tanqidchisi ataydan zaharlangan deyishmoqda. Biroq rossiyalik doktorlar uning tanasida hech qanday zahar topilmaganini aytishmoqda. Hozirgacha o'tkazilgan tekshiruvlarda zahar topilgani yo'q. Oldinroq Germaniya uni davolash uchun olib ketishini aytgan edi. Lekin rossiyalik shifokorlar bemorni hozir o'rnidan ko'chirib bo'lmaydi deb rad etdilar. Uni ko'chirishga hali erta. Bemorni to'liq asrash kerak. Kreml tanqidchisi hozir Omsk shahridagi kasalxonada komada qolmoqda. U oldin Tomskda bo'lgan va sog'lig'idan shikoyat qilmagan. Yaqinlari esa odamlardan boshqa manbalarga ishonmaslikni so'rab chiqishdi. Сейчас он находится в реанимации. Алексей Навальный Омскдагы касалханада, реанимацияда, комада қолмоқда. Унинг аҳволи борасида биздан бошқаларга ишонмаслигингизни сўраб қоламиз. Путиннинг танқидчиси бўлган Навальный минглаб одамларни ортидан эргаштирган. Россия расмий доиралардаги коррупцияни фош қилишга бел боғлаганини айтиб келади. У бир неча бор қамоққа ҳам олинган. Navalniyning korrupsiyaga qarshi kurash idorasi esa ko'p marta politsiya tomonidan tekshirilgan, taftish qilingan. 2017-yil esa Navalniy o'ziga yashil antiseptik bo'yoq bilan hujum qilinganini va buning natijasida o'ng ko'zi jiddiy zararlanganini aytgan edi. Bir yil oldin ham u zaharlanganini iddao qilgan. Biroq rossiyalik shifokorlar o'shanda ham uning tanasida kimyoviy zaharli moddalar topilmaganini ta'kidlashgan. Rasman unga o'tkir allergik reaksiya tashxisi qo'yilgandi. Lekin hech qachon hozirgidek og'ir ahvolga tushmagan edi.